Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Komandamiz bilan bir qarorga keldik. Sizlarga bugunda bu yerda Nyu-York masjididan Roza Ramazon to'g'risidagi eng qiziqarli 7 faktlar deb nomlangan videoni hozirning o'zida sizlarga taqdim qilamiz. Butun dunyoda 2 milliardga yaqin musulmonlar yashaydi. Do'stlar, Rossiyada, Sankt-Peterburgda oq kechalar bor. Do'stlar, bu quyosh demak botmaydi va u yerdagi musulmonlar 20 soat davomida roza tutishadi. 1916-yilda Birinchi jahon urushi paytida O'zbekistondan ko'plab demak vatandoshlarimizni Murmansk temir yo'lini urushga yuborishgan va u yerda o'sha paytda roza payti bo'lgan va ular iftorga tayyorgarlik qilib o'tirishgan paytda qarasaki quyosh botmayapti va ular vahimaga tushgan. Nima uchun iftor vaqti bo'lmayapti? Nima uchun quyosh botmayapti? Va bu paytda Peterburgdagi musulmonlar ularga tushuntirib berishganki, bu oq kechalar bu yerda butun Rossiya hududida eng davomiy bo'lgan ramazon, ya'ni 20 soat. Va bu bizni eng birinchi faktimiz edi. Qadr kechasi Ramazonning oxirgi 10 kunlarida keladigan kecha. Qur'on Karimning 97-chi surasida 5-chi oyat keltirilgan va o'shalardan bilamizki, o'sha kechasida qilingan barcha ibodatlarimizning savobi mingga ko'paytiriladi. Va bu bizni ikkinchi faktimizga olib keladi. Dunyodagi eng baland bino Dubayda joylashgan Burj Xalifa balandligi 828 metrdan iborat. Buni agarda qavatlar nuqtai nazaridan hisoblaydigan bo'lsak, roza 63 qavatdan iborat. Ushbu binoda yashaydigan musulmonlar uchun iftor payti har xil vaqtda keladi. 80-chi qavatdan 149-chi qavatda yashaydigan musulmonlar uchun iftor vaqti 2 daqiqaga kechroq. Lekin 152-chi qavatdan 163-chi qavatda yashaydigan musulmonlar uchun iftor vaqti 3 daqiqaga kechroq keladi. Endi roza kunlarida niyat qilamiz, hurmatli do'stlar. Sizlar ham Xudo xolisa mana shu Burj Xalifada uy sotib olish imkoniyati bo'lganda harakat qilinglarki, sizlarning uyingiz 80-chi qavatdan pastida joylashgan bo'lishiga. Va bu bizni 3-chi faktimiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy xabarlariga qaraganda, ro'zani odam organizmiga foydasi nihoyatda katta. Ayniqsa 3 asosiy omillar bor. Birinchisi, bu odamning immun sistemasi kuchayadi. Ikkinchisi, metabolizm normaga tushadi. Uchinchisi esa odam organizmi detoksikatsiya bo'ladi. Ya'ni odam organizmidagi bo'lgan barcha shlaklar, bakteriya va mikroblar chiqib ketadi. Amerikada 20-30 yillarda buyuk inqiroz bo'lgan, uni yana buyuk depressiya deb atashgan va o'sha paytda ovqati bo'lmagan va ko'plab bu yerda odamlar ochlikdan o'lib ketgan o'sha paytda, demak, odamlar sahar ertalab ovqatlanib, keyin kechasi demak ovqatlanib uxlagan yotishardi va o'sha paytda Cornell universitetlarini professorlari ushbu faktorlarni o'rganib chiqishganda o'ylashganki, o'sha paytda Amerikani aholisi demak o'sha yillar nuqtai nazaridan yashayotgani pasaysa kerak deb o'ylashgan. Lekin ayni o'sha paytda yashash tarzida o'sha davomiylik 6 yilga ko'tarilib ketgan. Ya'ni shundan bir xulosa qilishganki, Cornell universitetining professorlari odam nafaqatgina qanaqa ovqat yeyishi, balki qaysi paytda ovqatlanishi ham bu juda ham katta va muhim o'ringa ega. Va bu bizni 4-chi faktimiz. Jahon standartlariga qaraganda O'zbekistonda 2 vaqt mintaqasi bor. G'arbiy va sharqiy. Sharqiysiga Toshkent kiradi, g'arbiysiga esa Buxoro, Samarqand va boshqa viloyatlar. Bu degani ularning o'rtasida 30 daqiqaga yaqin farq bor. Ya'ni O'zbekistonning har bir viloyatida iftorning ham saharlik payti har xil. Bu narsani biz bilib qo'yishimiz kerak va menimcha bu narsani bundan oldin ham bilganmiz va bu bizni 5-chi faktimiz.
Ramazon oyida odamlar janjallardan, bahslardan va eng asosiysi g'iybatdan saqlanishlari shart. Albatta tushunaman. Suhbatni shirini albatta bu g'iybat. Lekin Ramazon oyida emas. Lekin nima deb o'ylaysizlar? Bunaqa narsalardan va ayniqsa g'iybatlardan faqatgina Ramazon paytida saqlanishimiz kerakmi? Balkim Ramazon tugagandan keyin ham mana shu g'iybat qilmaslikka harakat qilamiz. Ushbu savolga javobni men sizlardan sharhlarda kutib qolaman va har biriga albatta javob berib chiqaman. Bu bizni 6-chi faktimiz edi. Amerikani eng ko'zga ko'ringan, eng obro'li gazetalardan biri bu The New York Times. Ushbu gazetani tarqatgan xabarlarga qaraganda, 5-iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Tramp Oq uyda iftor tashkillashtirgan. Ushbu odat Amerikada oxirgi 20 yildan beri o'tkaziladi. Bu narsani Bill Clinton boshlab bergan, George Bush davom ettirgan va undan keyin Barack Hussein Obama ham davom ettirgan. Afsuski, o'tgan yili Donald Tramp ushbu odatni yo'q qilgan va iftor o'tkazmagan. Bunda ko'plab kongressmenlar unga qarshi chiqqan va bu yili Donald Tramp iftorni o'tkazdi va ushbu iftorga u ko'plab, demak, musulmon davlatlarini diplomatik korpusdan vakillarini taklif qilgan. Ularda so'zlangan nutqlarga qaraganda, ular aytiladiki, Donald Tramp uni eng birinchi xizmat safari prezident bo'lgandan keyin aynan Saudiyaga bo'lgan va u yerdagi gaplari juda mashhur bo'lib ketgan, ya'ni butun dunyodagi xavfsizlikni faqatgina birlashgan holda ta'minlab berishimiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida musulmonlarga nihoyatda katta e'tibor beriladi va juda ham katta hurmat, ayniqsa ularni o'tkazayotgan o'sha tadbirlariga va mana ko'rib turibsizlar, bunaqa masjidlar Amerikada juda ham ko'p. Yaqinda Moskvani imom xatibi Shamil Ilvudinov gaplarini o'qib oldim va ularning gaplariga qaraganda ruxsa bu dieta yoki ochlik e'lon qilish emas, balki odamni haqiqiy irodasini tekshirish va ma'naviy hayotga yaqinlashish bilan bog'liq bo'lgan eng asosiy vositalardan biri. Hurmatli do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda Ro'za Ramazon to'g'risidagi eng qiziqarli 7 faktlarni bilib oldik. Ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xudo xolisa keyingi yil ham mana shunaqa ulug' ayyomlarga Xudo o'zi bizni yetkazsin va qatorimizdan ayrilmagan holda albatta. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin va iltimos dislayklar bilan ulashtirib yubormanglar. Ushbu video 5000 ta like olsa, demak, mana shu mavzudagi keyingi videolarni ham biz davom ettiramiz. Agarda bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lgan bo'lsanglar, demak, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'linglar va shunga o'xshagan ko'plab videolarni bilib olib, ularni tomosha qilishingiz mumkin. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.